Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Bright Uzbekistan xalqaro axborot portali yana e'tiboringiz markazida. Xabarlarimizda ma'lum qilganimizdek, joriy yilning 17-oktyabrdan 21-oktyabrga qadar O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi tashabbusi bilan Innovik 2022 innovatsion g'oyalar haftaligi bo'lib o'tmoqda. Bugun 18-oktyabr kuni mazkur haftalikning rasmiy ravishda ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Assalomu alaykum. Xonimlar va janoblar, qadrli mehmonlar, hurmatli elchilar. Barchangizni Innovik UZ 2022 xalqaro innovatsion g'oyalar haftaligi ochilishi marosimida ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman. Prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, innovatsiya bu kelajak degani. Biz buyuk kelajakimizni barpo etishni aynan innovatsion g'oyalar asosida davom ettirishimiz shart. Innovatsion rivojlanish va raqamli iqtisodiyot yo'liga o'tishimiz bejiz emas. Hurmatli mehmonlar, hurmatli tadbir ishtirokchilari, albatta innovatsiyalar bu hayotimizning har bir jabhasida uchraydigan, har kuni biz o'zimiz shu narsaga murojaat qiladigan yo'nalish va bugun yashil innovatsiyalar bo'yicha haftalikni ochar ekanmiz. Yana bir marta har biringizni mana shu tadbirda ishtirok etayotganingizni qutlab, sizlarni hammangizni innovatsion ko'rgazmamizni ochilishiga taklif qilaman. Katta rahmat. Целью выставки было создание надежной площадки для демонстрации и продвижения самых передовых инновационных технологий, продуктов, проектов, прототипов или моделей для различных сфер бизнеса, как от отечественных, так и зарубежных представителей. Ochilish marosimi doirasida universitetlarning ilmiy va innovatsion faoliyati bo'yicha birinchi xalqaro forum tashkil etildi. Xalqaro innovatsion g'oyalar haftaligi doirasida birinchi bor universitetlarning ilmiy va innovatsion faoliyati bo'yicha birinchi xalqaro forum o'tkazilmoqda. Bugun biz aynan oliy ta'lim muassasalari bilan innovatsion g'oyalar haftaligida ilm fanda, ya'ni o'sha universitetlarda ilmiy va innovatsion faoliyat haqida ularni birgalikda muammolarni yechish, tajriba almashish, yangiliklar bilan bo'lish uchun yig'ildik. Assalomu alaykum. Men bu innovatsiya haftaligi uchun bu organizatsiyalardan katta juda xursand bo'ldim. Bular ajoyib ishlarni O'zbekiston innovatsiya vazirligi ishlatadi, ularni bizlarga ko'rsatadi. Bu dunyo chopida, jahon shumuldaymiz, dunyo chopida bir ishni innovatsiya vazirligi hozir qiladi. Bunda bo'lganimdan xursandligimni sizlarga minnatdorchiligimni bildiraman. В рамках международной недели инновационных идей Innovik UZ 2022 состоялась панельная дискуссия на тему «Зеленые инновации для устойчивого развития». В этом году Innovik проходит под лозунгом «Зеленые инновации для устойчивого развития». В рамках Innovik у нас участвуют представители более 50 стран. И прежде всего это площадка для обмена опытом, для обмена теми решениями, которые разработаны в других странах, успешно применены и могут быть имплементированы в других странах, в том числе в Центрально-Азиатском регионе. В нашей стране непосредственно отдельно, конечно, будут обсуждены проблемы Аральского региона, и тут, как говорится, всем миром надо искать решения для этих проблем.